Menden jiqadan bek suraydı, bek suraydı. Siz çeçinizni lajı qilganmi, nima ishiltisiz çeçinizga deb. Endi bu çeçimni mundoq qilib haqdek munda oldiq munda qilib ko'p turishning qat'iy zurrati yo'q. Men çeçimni faqat tok tutmayman, xo'sham yo'q. Endi men sizlarga bu Chashbuloqninki quyruq maynini tavsiya qilib ketdim. Masiyada meniga ash yaqinli bo'lsa ilib olasizlar, unku ushquta. Yang ag'allarga tehi ba'zi bir mo'ljangim chiqib qoldi. Dedim ama, andaq bundaq men bergiz bilim sotmayman. Chunki adam o'zining xarakteri bo'yicha mengish kerak. Shuning deydiganim, chechinglarni silliq tuz bo'lsin desanglar, cho'qimish quyruq may ilib pishirtinglar. Chechinglar oqirib ketgan bo'lsa, ichki chekangni oq qo'ygan bo'lsa, bu siyadandan 10 ko ushqut keldi. Cho'qim deydiganim 20 ko 6 qut elib, bir oyda bir ishitib bilgan ama chashning oldi qanday chiqdi ekan. Qaysini yaxshi ko'rsanglar, shu do'yin do'konimga kirib shu yerdan ilib olsanglar bo'ldi. Hammasini o'lanmiz bajimi. Endi qanday so'raydigan gap so'zlar bo'lib qolsa, ishkilanmay shu ayrimxonamni so'rasanglar bo'ldi. Chechinlarga bek diqqat qilinglar. Bo'lmasa bir tachashni shu tik turib o'tirsizlar. Mana. Ushta bo'z bo'la. Men veshi ko'p turib chuyfonjida ko'p deganda qattiq yaxshi ko'rmayman. Ba'zi qizlardek mundaq qilganim qattiq yaxshi ko'rmayman. Bo'ldi mana. Shundaymi ya?